Rio'da Olimpiyada medal olganimda o'shanda sochib yuborardim. Qatlik edi u. Ana brat, Pavlosni ko'rish bo'lamiz degan video yuborardim endi. Siz bitta qaraganda bilganmisiz, bo'ldi shu qizga uylanaman deb. O, qizli bolalardan ko'proq pul topdi. Uspokoysa degan bor trenovkaga kelgan degan. Keyin afsuslanasan. Aha, Bekzod Abdurahmonov tavsiya qiladi. Men mana hozir men uverman, Amerikada pul topish osonroq. Ko'rdik, yutib kelishdi. Zo'r mazda bo'lgan, mashina berishdi, uy berishdi. Men bularni uning kelin javob beray. Hozir mashina oldik, 200 ming pul, uy. Bey qancha qarindoshim to'ylaridan qolib ketgan. Kecha yutqazdim, ertaga qo'xonas yutaman. U seni urib-yina emas. Rahmat sizlarga. Qana qizlar gaplashardingiz kecha? Boshimni yig'laysiz. Formasidan qorni bor bolalar boradi, faqat yutib keladi. Uni Mametda baxvatdi. No. Bahodirni bahodir qilgan atrofidagi odamlar. Ko'p sinfdoshlarim mendan xafa bo'ladi, chunki men medalga erishish uchun nimadirlardan voz kechasam. Yo, ha, bo'za hamma narsa bu orqali bo'ladi. Endi bu savolga o'ylab javob berasiz. Do'stlik yoki sevgi qaysi bir kuchliroq his? Sezilad, aka, baribir Garvard sezilad. Assalomu alaykum, qadrdon Sports UZ YouTube kanali va sayti muxlislari, Dangal loyihasining bugun o'zgacha eksklyuziv soni. Bugungi mehmonlarimiz yaqindagina to'ylari bo'lgan va bugungi kunda o'z sport sohasida yetakchilardan biri bo'lib turgan Bekzod aka Abdurahmonov va taekvondochi qizimiz Nigora Tursunqulova. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Keling, Dangal loyihasini birinchi sonini Dangal savol bilan boshlaymiz. O'sha ijtimoiy tarmoqlarda tarqalib ketgan o'sha videoga izoh bersangiz, bu kimga qaratilgandi va bu so'zlarni egasi siz bilan uchrashdimi? Endi u odam tanimayman ham, bilmayman ham. Proses g'alati-g'alati jin-jinni gaplar gapirganiga mayli dedim, agar xohlasang ko'rish bo'lamiz degan video yuboradim endi. Olimpiada sovrindori bilan ko'rishdimi? Yo'q, ungacha yetib bormadi. Yo'q bo'lib qoldi. Ha, ko'rishmadi. To'g'risi bu savolni berish noqulay, ammo uni bermasam bu intervyuni tashkillashtirishdan hech qanday ma'no bo'lmas edi. Bekzod aka Abdurahmonov va Nigora Tursunqulova qanday va qayerda tanishgan? Endi kino 5 yil oldin bo'lgan voqea. Chunki Rio'dan oldin tanishganmiz bular bilan. O'sha hani litsenziya olganlar, o'sha tabriklaganman, keyin endi ko'rganman baribir. O'l masalan sportsmen bor bular tabriklab raqiyamdan keyin olimpiadaga birga ketganmiz. Keyin samolyotda ham почти yonma-yon o'tirganmiz. Shunaqa hammasi shunaqa bir-biriga to'g'ri kelganda sapadenim bo'lgan. Masalan men o'tirgan bo'lsam Nigora o'tirgan, gaplashib masalan baribir sportsmenlar bir-biri bilan masalan olimpiadaga ketamiz, bayram katta bir-biri bilan gaplashib, keyin bu ukalamiz qanaqadir chiqishib ketdi-da. Bo'ladi masalan hamma bitta valnada bo'lasiz. Fikr bitta joyga qarar, ana hamma narsa bitta joyga qaralganda biz bir-birimizga to'g'ri keldik. Shu gaplashib birinchi unaqa yaxshimisiz, qanaqa tayyorgarliklar, oddiy gaplardan boshlanib, sekin-sekin his tuyg'ular yuborib. Xo'p, mayli, olimpiadaga o'z yo'liga bir oyda tugaydi, lekin 5 yil avval bo'lib o'tgan voqea va bu 5 yil davomida sizlar nima birga ushlab turgan? 5 yil shu biz bir-birimizga to'g'ri kelganmiz, gaplashib, aloqa qilib, kelajakni o'ylaganmiz. Chunki bular ham bilardi-da, masalan agar o'sha Rio'da Olimpiada medal olganimda o'shanda sochib yuborardim. Men o'zimda plan bor edi, Olimpiadada medal olib, keyin uylanish edi. Agar Rio'da nasib qilmadi, 4 yildan keyin uylanishni keyin aytdim, yo dedim, yana ozgina trenovka qilish kerak, mana qilish kerak, yo dedim, bular ham o'sha payt endi yosh, o'zini ham tili bor, ana musobaqalarga tanlanib yurgan payt hozir azana qilib qo'ysam ham bo'lmaydi-da. Mayli, bu ozgina shug'ullanadi, men ham как раз chet ellarda ko'p yuraman-ku, o'shanga u tomondan ham to'g'ri bo'ldi-da, bizga to'g'ri keldi. Masalan, zuburlarim, men ham o'zimni o'sha karyeralarimni to'g'ilab olguncha bular ham o'sha karyeralarni qilib yurdi, keyin уже mana xudoga shukur oradan vaqt o'tdi, olimpiyskiy medal bo'ldim, сразу to'y qildik. Agar bo'lmaganda to'g'ri kutarmidingiz? Yo'q, endi bunisi to'y qilar deb. Sizda ham qandaydir versiya borga o'xshaydi, marhamat. O'sha olimpiada o'tganlarida olimpiadadan oldin ijtimoiy tarmoqda meni tabriklaganda keyin bir-birimizga mos kelganimiz endi men o'zimni fikrim nima sizlarni ushlab turdi dedingiz. Men o'ylaymanki bir-birimizga bo'lgan hurmat birinchi navbatda o'sha hurmat shu kungacha Xudo xolis oxirigacha shu narsa qolsin, bir-birimizga hurmat hech qachon yo'qolmasin. O'ylaymanki hurmat va mehr
bular meni qattiq hurmat qiladilar, men bularni qattiq hurmat qilaman. Va o'ylaymanki, shu hurmat bizga bermaydi bir-birimizni xafa qilish yoki qo'pol gapirish va shu kungacha Xudoga shukr ko'rsatmasin. Hammasi yaxshi. Juda ko'plab kuzatuvchilarimiz bilmasligi mumkin, Bekzod Abdurahmonov AQShda kollejdagi universitetda ta'lim olgan, hatto o'sha taniqli Harvard universitetida dars ham bergan. Eng qizig'i shundaki, sizda o'sha Amerika orzusi to'liq ushalgan, lekin yana ortga qaytgansiz. Juda ko'plab insonlar ketgandan so'ng o'sha xorij davlatlariga imkon qadar shu yerda mahkam qolishga intiladi. Sizni nima ortga qaytishingizga sabab bo'lgan? Endi O'zbekiston barvona vatan. Misol uchun Amerikada va kollejda o'qidim, kelib 4 yil universitetda o'qidim, masalan, Harvardda dars, masalan, bu katta natija bo'ldi, ko'pchilik bilmaydi. Men masalan hayron qoldim. Yo, masalan, Amerika o'sha universitetlar orasida masalan katta musobaqalarda tushdim, masalan, yutdi medal olganman-da. Stipendiya yutgansiz. Ha, endi o'sha stipendiya qanaqa o'sha men YouTube o'sha universitet nomiga kurashardim, musobaqalarda chiqardim, o'sha universitet meni o'qishimga to'layardi. Shunaqa stipendiya-da. Shunaqa dagavor bo'lgan. Masalan, shunaqalarda yutsangiz ham baribir tanilmaysiz-da, chunki baribir ularni fuqarosi emassiz. U millatdan emassiz-da, baribir O'zbekiston, O'zbekistonda bitta O'zbekiston chempionatini yutsangiz, uje qancha odam sizni taniydi. Baribir O'zbekistonda qadringiz boshqacha-da. O'zbek bo'lganingiz uchun O'zbekiston sizni qadrlaydi. Ona vatan, ota-onam, oilalarim, masalan, to'polon qilib, changitib yurgan mahallam, u baribir O'zbekistonga yetadigan joyi yo'q to'g'risi. Men mana hozir men uveriman shu 50-60 ga kirgan odamlar, bir 20 yil, 30 yil oldin chet elga chiqib ketgan odamlar bilan bir suhbat qiling. So'rang-chi, ona vataningiz tortadimi? Ona vataningga borib yashagin kelyaptimi hozir? Men o'ylayman 90% ana deydi. Hozir men ham ko'plab yaqinda qattan Turkiyadan uchib kelganmiz. Qatlik edi u. Ana brat. Brat. Qaysi davlatda? U ham o'zini ona vataniga tortyapti-da. Uje necha yildan beri bola chaqalari uje o'sha Turkiyada o'qiyapti, ishlashyapti-da. A bu aytyapti, baribir dedi o'sha o'zim o'sgan qishlog'imga tortyapti. Chunki Amerikada pul topish osonroq. Masalan, pul topasiz, buni qilasiz-u, baribir mamlakat bizda ham urf-odat, axirlik yo'q. U yerda men bilmadim, bitta og'aningizni uyiga borish uchun ani Zarana telefon qilasiz, Zarana ma'mun kunni belgilaysiz, Zarana hammasini Zarana qilishingiz kerak. Bizda o'zbekchilikda unaqa yo'q, borib taqlatadi, kirib boradi. Ha, u yoqda unaqa yo'q. U yoqda faqat ertalab turasiz, zavtrakingizni qilasiz, ishga borasiz, qaytasiz, borasiz, qaytasiz. Shunaqa ishdi yoqda. Faqat u ko'plar o'ylaydiki, chet ellarga chiqsam, Amerikaga borsam, pullar daraxtda o'sadi deb o'ylaydi. Yo, unaqa emas. Bu men unaqa emas, yo'da borib ham o'zgarishi qiyinchiligi bo'ladi. U men o'ylayman, men uchun Amerikaga borib ishlab, mana shu shug'ullanib, treningkalarimni qilib, kelib O'zbekistonda yashash. Men uchun O'zbekistonda yurish tinchroq, ammo qanaqadir baxt. O'zbekistonda qiz bolaning yakka kurash sport turi bilan professional shug'ullanishi qiyin, baribir bizning mentalitetimizdan kelib chiqsak. Bu narsani yengib o'tishda nima motivatsiya bergan sizga? Aynan, mana sport turim. Xudoga shukr, menga shunaqa sport turi nasib qilgan. Har tomonlama qulay. Bizani o'zbek qizlarga ham to'g'ri keladi, mentalitetimizga ham to'g'ri keladi deb o'ylayman. Qaysi taraflari hamma joyi birinchi navbatda sog'liq tarafini ko'rsak, hamma oyoq qismingiz, qo'lingiz, barmoqlaringiz, boshingiz, shu badaningiz zashita himoyalangan. Va bu birinchisi va ikkinchisi o'sha aytganingizdek mentalitetimizga yana bitta bog'liq tarafi bu kiyimimiz. Hamma joyi yopiq. Men o'ylaymanki, bu bizani sport ko'p qizlarga, bizani mentalitetga ham to'g'ri keladi deb o'ylayman. Chunki chiqatib sochamiz, hamma joyimiz yopiq. Men o'ylaymanki, u narsani bemalol oila a'zolaringiz bilan bu janglarimizni ko'ra olasiz, xijolat bo'lmaysiz. Chunki hamma joy yopiq va o'sha bu tomonlama ham yopiq, bu tomonlama ham yopiq. Yo, o'zi gap libosda ham emas. Umuman chiqqanda qiz bolani urishi, masalan, deylik, mentalitet jihatdan, chunki baribir xohlaymizmi yo'qmi, O'zbekistonning turli chekka tomonlarida, viloyatlarda biz ko'p bo'lamiz safarlarda.
o'lchov har xil baribir. Deylik, masalan, kimdir bu narsani normal qabul qilsa, juda ham katta qismi bu narsaga biroz g'alati qaraydi. Masalan, televizorda ko'rsak xursand bo'lamiz, ishtiroklaringizni tomosha qilib, lekin kimdir yaqinlarimizdan biri taekvondoga bormoqchi bo'lsa, qiz bolaga nima bor taekvondoda? Mana pishiriqqa bor, mana bunga bor, tikuvchilikka bor degan, ya'ni bu narsani ma'nosida aytmoqchiman. Endi shunaqa deyshadi-yu, uzr. Aralashdim oralarga. Yo'q, demak. Shunaqa deyshadi-yu, uni baribir agar qo'ldan kelsa, o'zi yaxshi ko'rsin, men agar vazmo o'z bo'lsa, hozirda o'ylayman, o'sha qiz o'sha masalan ikkita qiz olsangiz, bittasi masalan tikuvchilikka boradi, bittasi taekvondoga borsa, o'sha taekvondo menimcha o'ziga kelajagi normal ani fundament qurayotgan bo'ladi. Chunki oylikni oladi, yaxshi natijalar qilsa oylikni oladi. Mana hozir bizning taekvondo paralimpiya qizlarimiz ham bor, mana olimpiadadan yetib keldi. Hozir mashina oldi, 200 ming pul, uy. Supas hozir qizlar hozir prezidentdan hamma sharoit yaratib beryaptilar-da. Shuning uchun menimcha qizlar borib sport bilan shug'ullanishga, u gapiradigan gaplar u eski mentalitet o'sha. Qiz bola buna qila olmaydi, qiz bola buna qila olmaydi, qiz bola uyda o'tirish kerak yo'q, qiz bola qo'lidan keladi hamma narsa. Qiz nima qo'ldan kelsa nima qilish kerak, nima sharoit berish kerak, yaratib naborot ular ana quvvatlab olib borib sharoit yaratib berish kerak naborot. Qizlar bolalardan ko'proq pul topadi. Hamma narsa me'yorida bo'lishi kerak. Albatta. O'shanda men o'ylaymanki, ortiqcha muammo bo'lmaydi. Hozirda prosta sekin-sekin ommalashyapti sport, bizda baribir sekin-sekin men o'ylaymanki, ozgina vaqt o'tib odamlar buni tushunib, o'zini qizini qarshilik qilmaydi agar qiziqsa. Men tavsiya qilardim qizlarga o'zi uchun ham shug'ullanish uchun o'sha bo'y basti o'zi uchun sog'lig'i uchun ham shug'ullansa bo'ladi bu sport turi bilan deb o'ylayman. O'sha oilani qizi sport orqali ota-onasini, butun o'zbek xalqini, o'zi butun dunyoni ko'rish imkoniyati bor. Agar sportga bormasa o'sha narsa bo'lmasligi mumkin-da. To'g'rimi? Noblesiz. Masalan, bolalarga mana agar men sportga bormaganimda, men uveriman, Amerikada o'qmasdim. Chunki Amerikaga o'qishga chera sport kirganman. Sportivni o'qishga kirib, o'sha orqali boshqa universitetga o'tib o'qiganman. Natija ko'rsatib. Ha, masalan, chet ellarga butun dunyo masalan kezib yuribman sport orqali-da. Sportchi bo'lmaganimda nima qilardim? Unaqa qila olmayman, unaqa sharoit, unaqa vazmoch qiyro bo'lardi, masalan. Shuning uchun menimcha hammani o'z qizlarni ham, bolalarni ham sportga berish kerak. Sport nima talab qiladi? Natija berish uchun nimadan voz kechish kerak sportchi? Disiplina talab qiladi birinchi o'rinda. Mana bular ham qo'shiladi. Disiplina, o'z ustida ishlash kerak, vaqtida uxlash kerak, ichish, chekishlardan uzoq yurish kerak. Mana masalan, men to'g'risini aytsam, menimcha ko'p sinfdoshlarim mendan xafa bo'ladi, chunki og'anlari masalan yig'ilchadi, choxonaga borishadi, toqqa borishadi, men unaqa joylarga bormayman. Nimaga? Chunki unaqa joylarga vaqtim yo'q-da. Vaqt bor, qanaqa desam bo'ladi? Vaqt bo'ladi masalan kechqurun borishga, o'tirishga. Ну, ertangi trenirovka ham buziladi mana. Masalan, 10 da uxlamasam, 10 11larda uj yotib dam olmasam, ertasi kuni mana ertasi kuni bo'ladigan trenirovka ham 100% bo'lmaydi. 25% ga trenirovka, chunki charchayman, uyquga to'ymagan bo'laman, kech ovqatlangan bo'laman, ili kanan chekishgan bo'ladi, u bo'ladi, mening organizmimga zarar. Ular aytadi ruschada, bida prikhodit izdalika deydi, mana shu qilgan ishlari halokat uzoqdan keladi. Ha? Yig'ilib-yig'ilib qasr musobaqada bari ta'sirini beradi. O'shaning uchun o'shalarni tug'ilgan kunlarga esimda yo'q. Men tug'ilgan kunlarga boraman. Endi men mamlaqa bayramlarga yig'ilib o'tirishlarga esimda yo'q oxirgi marta qachon borganim. Bu demak hammasi voz kechilgan sport uchun. Albatta, chunki bunga kattani ko'p narsadan voz kechmasa bo'lmaydi. U shunga ham, shunga yarasha ham rejissat qilinadi. U aytadi sport medalga erishish uchun nimadirlardan voz kechasiz. Ham buni ham qilish qiyin-da, juda qiyin. Chunki baribir bu yoqqa yursangiz, masalan, kechasi yursangiz, o'tirsangiz, kalan cheksiz, uni qilsangiz, buni qilsangiz, mana bunga ta'siri katta-da. Juda katta. Sizda qanday versiya? Menda ham shu birinchi o'chirda shu disiplina. Men birinchi marta aytmayman bu gapni. O'ylaymanki, Xudodan so'rash kerak. Ikkinchisi o'sha birinchi o'chirda o'z xudodan so'rash kerak, ikkinchisi disiplina, именно sportda ko'proq duo qilish kerak, ota-onasini duosini olish kerak. Men uchun endi hozirgi kunda shunaqa deya olaman. Va albatta mehnat. Mehnatsiz oson emas. Men televizorda ko'rasiz, kecha paralimpiyachilarimiz, qahramonlarimiz deya olamiz. Ular yetib kelishdi. Ko'rdik, yetib kelishdi. Zo'r, mazza bo'lgan, mashina berishdi, uy berishdi deymiz. Lekin
o'shaning orqasida o'sha mehnat, sabr, jarohat, tam ko'z yoshli bo'ladi. Sabr qilish kerak o'ylayman, o'sha ulardan so'rash, disiplina, mehnat, sabr, murabbiyligi quloq solish. Borilmagan choyxonalar, borilmagan to'ylar kunlar, sizsiz o'tgan to'ylar. Be qancha qarindoshim to'ylaridan qolib ketganman. Borsam-chi, yo'q, bora olmayman chunki kech ertalab turishim kerak, vaqtli u ani borib bu yerda qani har xil ovqatlar bor, ularni yeb qo'yasiz, keyin 500 o'zib ketadi, keyin ertasi kuni qiyin, juda qiyin. Ko'plar o'ylaydi, ani iceberg ko'rganmisiz? Masalan, uch chiqib turadi-da, atigida bir 10 km muz pastga ketgan bo'ladi. O'sha 10 km muz bizani mehnatimizda. Ko'plar ko'r bilmaydi-da, masalan, bir kelimda zarda o'tirsiz, tomosha, prosta tomosha qilasiz, syomka emas, syomka qilsangiz ham uje chalg'ib ko'rmaysiz-da. Prosta o'tirsiz, tomosha qilsangiz, mehnatni ko'rasiz. Qanaqa tramvay olamiz, qanaqa urilar, qanaqa qiynalamiz, vesagonka, ves tashiymiz, voqli turamiz, fizik maralni har doim charchaymiz-da. Ha. Keyin sekin o'sha shunga yarasha. To'g'ri, lekin yana bir tomoni bor-da, juda ko'plab shunaqa sportchilar bor. Xuddi siz aytgan narsalar singari voz kechgan, juda ko'p narsalardan tiyilgan, lekin natija ko'rsatmagan uchun karyerasida ulkan g'alabaga erisha olmagan-da. Bunaqa sportchilarning ko'pi, juda ko'pi chuqur depressiyaga tushib qoladi. Bu shunaqa nima deydi? Bu ham siz aytib o'tganingiz baribir yaratganga bog'liq narsa ekan. Chunki men juda ko'p sportchilarni bilaman, 30 yil, 20 yillab shug'ullangan bo'lishiga qaramasdan natija yo'q, ularni hech kim tanimaydi, omad kelmagan qayerdadir va ko'pini men bilaman depressiyaga tushib qolgan, juda chuqur depressiyaga. Bu nima bilan bog'liq? Endi bu birinchi o'chirda o'ziga ishonish kerak-da bola. Psixologik masalan shunaqa bolalar bor mana zalda. Kurasiz, not kurashadi, bu kurash o'tganini ko'rasiz, sihotkalar bo'ladi-ku bizda juma kunlari sihotkalar bo'ladi. Shunaqa zo'r kurashadi. Buni chekadan ursiz, bu jahon chempioni bo'lish kerak deysiz. Bu lubboni yutish kerak bu bola deysiz-da. A sihotkalarda zo'r kurashadi. A musobaqaga chiqqanda psixologik tayyor emas-da u bolalar. Chiqadi, ani bir xil bolalar 10-0 qilib yutadigan bolalarga yutqizib qo'yishadi. Hayajon psixologik, chunki o'shaning uchun ular ko'pincha fizik o'ziga ish beradi, a psixologik ishlamaydi. U ham katta rol. O'zi kurashda men o'ylayman, bir 70% psixologik xarakterda bir xil bor formasidan qorni bor bolalar borada, faqat yutib keladi. Ular Mametda baqvatda xarakter bor. Shunaqa ustida ishlashga bizda hozir endi rivojlanyapti. Masalan, sportga psixolog olib kelishyapti. Masalan, men Pensilvaniyada klub a'zosiman, Penn State degan klub. Bizda psixolog bor. Masalan, men katta musobaqalardan oldin boraman, va ana azatki igrilardan oldin bar psixolog o'sha psixologga kirib. Keling, tasavvur qiling, men siz psixologsiz, men keldim. Qanaqa bo'ladi bu jarayon? Mana o'zining xonasi bor. Ras kras, antim ana fen sham anaqa qiladigan bor, shamol qiladigan shunaqa qo'yib qo'yadi, taku kichkina. O'tiras, nima bo'yapti deysiz? Sekin ichingizdagi dardir, ya'ni chuqur etkiz, masalan, uyalasizmi kimdirga aytishga? Men qo'rqoqman, mandraj bo'lmoq, hayajon bo'yapti degan gaplaringiz sekin ichingizdan tortib oladi. Keyin o'shalarni gapirganingizdan keyin u sizga ham yengil bo'lasiz. Motivatsiya beradi. Yengil o'sha ichingizdagi dardingizni tortib oladi, chiqarib oladi, keyin o'sha dardingizni sekin davolashni boshlaydi. Nimaga unaqa bo'yapti? Ha, Mamet menga davlana bo'yapti, ili Mamet menga bo'yapti deb sekin o'shalar to'chkalarini, ana nozik joylarini shovladi, keyin o'shalarni sekin davolaydi gaplar bilan. Moralni sizni ko'taradi. Bir xillar bor, bir xil murabbiylar. So'kadi u yutqizasiz masalan. Ha, mishoksansan, unaqasan deb urishadi-urishadi-da, keyin uni tiklab qo'yishmaydi. Mana bizani ana murabbiylarning xatosi, xatolardan bittasi. Sportsmen yutqizdim, a sen unaqasan, sen bunaqasan deb u bola uje keyingi musobaqaga ham sindi. A bor optimum trailer. Urishadi, urish kerak-da, chunki bo'lmasa, a yutqizsam hech kim indamas ekan deydi. Yo, urishadi-da, keyin ta oxirida sen undan 100% zo'rsan edi. Men urishayotganim sababi u seni urib yemayman. Sen men 2 kalla kattasan, sen zo'rsan. Sen yutqizgani menga alam qo'yapti. Men u sen unaqa bolalarga yutqizishing kerak emas. Siz u sraz a znash men unaqa rostdan ham psixolog bilan ishlaganingiz bilinar ekan. Ha, men mishoga emas ekanman deydi. Znash o'zim ustida ishlasam, lubboni yutar ekanman deb uje duxan, ya'ni ruhan kuchayadi. I oldiga yuradi. Uje unda yana undan ketayotgan joyda yana o'sish bo'ladi. Ha, faqat sindirsiz. Ha, u psixologlar shunaqa narsalarni ishlab, sekin kallangizni joyga qo'y. Hammasini do'yib, bitta qiladi. Uje musobaqaga tayyor bo'lib borasiz.
Sizde şey faaliyetinizde ciddi ko'p alamli mag'lubiyatlar bo'lgan ekan, ayniqsa sovringa yaqin qolgan paytda, o'sha 1 ochkoda, 2 ochkoda qandaydir. Ana shunday mag'lubiyatlardan keyin tiklanish jarayoni qanaqa bo'ladi, ruhiy tiklanish jarayoni? Masalan, Rio Olimpiadasida ham chorak finalgacha kelgansiz. Eng yosh ishtirokchimiz bo'lib Olimpiadadagi. Men qanaqadir yelayotgan sarimi yengilroq qabul qilishni o'rganganman. Nasib qilgan joyda nimadir bo'lib, Xudoim oson qilib qo'yadi, yutib ketaman. Nasib qilmagan joyda nimadir sabab bo'ladi, yutqizib qo'yaman. G'alaba har doim ham bo'lmaydi. Mag'lubiyat, g'alaba bo'ladi. Bu narsani tushunishim kerak. Yomon yuratdi ular. Professional sportda bu g'alaba ham, mag'lubiyat ham bir kunaqa bir kunaqa bo'ladi. Katta sportda o'ylaymanki, sportsmen bu narsaga tayyor bo'ladi, to'g'ri qabul qilish kerak. Oson qabul qilish kerak bu narsani. Depressiyaga tushib, bunaqa o'zingiz qiynalasiz. Ertaga trenirovkaga nastroyingiz bo'lmaydi, xohishingiz bo'lmaydi va charchadim, men yutqazdim, nimaga unaqa bo'ldi? Yutqizaveramanmi? Net, почему kecha yutqazdim, ertaga xudo xolis yutaman. Shunaqa paytda qulog'iga shukr deyish kerak. Bu navbatdan ham bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Shu kungacha yetib kelmasligim mumkin. Xudoga shukr, shu kungacha yetdim. Xudo xolisa, bundan yaxshi bo'ladi. Aytadi. Yo, bu hozir tajribali sportchini gapi bo'ldi-da. Bundan 3-4 yil oldin bu narsani qanaqa qabul qilardingiz? Endi boshini yig'laysiz. Uni boshini yig'laysiz, boshqa qilasiz, u narsa sekin-sekin o'rgat. Aytaman-ku, yil o'tgan sari menimcha bu narsa keladi. Lekin yig'lagan paytlarim ham bo'lgan, alamli mag'lubiyatli bo'lsa, albatta yig'laysiz. Nima qildim? Qatta nima? Zachit o'sha joyda qatta deb ishlamaganman. O'sha joyda soch ko'klik qilganman. Bir nima bo'lgan? Boyagi gap. Bida izdalika pridyot deydi. Qattadir nimadir falokat uzoqdan keladi. Yana bir bitta aytamiz bechasi. Falokatmi? Falokat. Falokat uzoqdan keladi. O'sha qattadir nimadir. Nasib qilmadi. Gapingiz bo'lmaydi. Nasib qilmadi, yutqazdi. Bu narsani to'g'ri qabul qilishim kerak. Shu mana so'rashadi, qanaqa qilib shu narsani yengib o'tasiz dedimi? Men magazinda yurish ash ko'raman. O'zimga nimadir shopping qilish ash ko'raman, o'shanda o'zimni kayfiyatim ko'tariladi. Bila-biladi. Sizni kayfiyatingiz ko'tariladi, yo'q chiqib ketadi avtomatik ravishda. Yo'q, albatta hazir. Hayotingizni o'zgartirib yuborgan Rio Olimpiadasi haqida so'zlab bersiz. Ikkalaringiz ham sovrindor bo'lmadingiz, lekin hayotdagi eng katta yutuqqa qo'l yetkazib keldingiz. Shu haqida. Dilik savol soddaroq qo'yaman. Rio Olimpiadasi nima keladi hayotingizga? Tanishuv. Aytaman, o'zi sovrin shu bo'lganda. Yo'q. Endi u yoqda masalan bizda endi men uchun bronzada ko'sha yaxshi bolalarni yutib, oxirida 7-6 yutqizish menga qattiq ta'sir qildi. Nu, Xudoga shukr, ana bu tomondan sportdan anaqa etadi-yu, esin не повезёт спорт, повезёт в любви. Shundan qachasi ham buni aytmaymiz-ku, kamu в картах не везёт, там торговля везёт deydi. Shundan bo'ldi-da menga, bu odam bo'lmadi, nu Xudo bu tomondan meni to'g'rilab qo'ydi. Demak, Rio deganda nima keladi xayolingizga? Turmush o'rtoq, masalan, ana bo'lajak ayolimni topgan paytda siz bitta qaraganda bilganmisiz, bo'ldi shu qizga uylanamanmiz. Nahot shubha bo'lmagan bo'lsa, ikkilanish bo'lmagan bo'lsa, bitta ko'rganingiz bo'ldi, uylanaman deganmisiz. Boshida bularni ko'rganimda unaqa niyatlar yo'q edi. Просто ko'rganman, endi chiroyli qiz, endi oz bilmadim, endi chiroyli qizga ana salom alayk qilganman, tabriklaganman, adushi tabriklaganman. Keyin sekin baribir o'ylagan bular o'sha Rioga borda boshqacha qiz bo'lsa kerak deganman. Endi sportchilar bilan gaplashmagan bo'pa. Bilmaganman. Qana qizlar gaplashardi sizning kecham? Ya endi sportchi masalan Amerikada qizlar ko'p, masalan Amerikasi qizlar bar chet elda yurganman u paytlar. O'zbek qiz bilan unaqa qatnashgani bo'lmaganmanda. Ular o'zbek qizlardan bittasi bular bo'lgan. Keyin gaplash bar sportchi qiz qanaqa bo'lar ekan, g'alati bo'lsa kerak, osmonda bo'lsa kerak, noto'g'ri bo'lsa kerak, ana qilmaganman. Keyin sekin gaplashsam, masalan, yaxshi, yo'q, ana masalan, turmush qursa bo'ladigan qizlar bor ekan deb ana qilaman. Unaqa ko'p hozir bilsam, unaqalar ko'p ekan. Hamma bizani o'zbek qizlar, sportchilar, ko'ni toza, mehnatkash qizlar. Masalan, chekkadan ko'rasiz, sportchi bo'lsa bo'lmaydi emas, yo'q, naborot, sportchi qizdan
yaxshi turmush o'rtog'i chiqadi deb o'ylayman. Aha, Behzod Abdurahmonov tavsiya qiladi. Albatta. Endi baribir sinab bilib qarab olish kerak-ku. Nu. İmkon qadar o'zi ham bab yakkurash bilan shug'ullangan bo'lish kerak-da, to'g'rimi? Ha, sportchini baribir sport uchun arkan. Chunki masalan, men musobaqada agar yutqizib kelsam, qattidir nimadir bo'lsa, baribir kak sportsmenka meni tushunib, qo'llab-quvvatlaydi. Lekin menga yutqizganimda lishni gap kerak emas-da. Og'ir qabul qilar ekansiz-da. Endi baribir любой профессиональный спортчиге бу ҳар битта ютқизиш бу стресс. Стресс ҳам эмас, баробар алам қилади, чунки шунча меҳнат қиласиз-да, нимадир сабабига бориб анти ютқизасиз. Уже ана у ёшликда бориб пацан бўлган пайтингиз, бориб думалаб-думалаб келасиз, у майли, ҳозир бутун ўзбек халқи кутиятди. Сизга шу қанча бу ерда мураббийларингиз меҳнати бор, ота-онангиз, ҳамма бутун сизга кўпчилик қараб туради-да. Masala Kurgiz degilar. U ham o'ziga masala qo'lingizdan kelgancha shunki antimex shuncha mehnat qilasiz, tramvayla olasiz, bari mehnat qilib borib yutaman deb olasiz, nimadir sababi yutqizsiz, u qattiq alam qiladi. Rio nima keladi xayolga? Birinchi olimpiada men uchun katta narsa bo'lgan. O'zi aslida hozir qarab o'ylasam bu da chunki o'sha yerda undan oldin, no o'sha olimpiadaga yo'llanmani olgandan keyin bular bilan tanishganman. Bularni yutqizgani. Menga ham o'shanda yutqizganman. Endi 17 yosh bo'lganman. Aytganimdek, Xudoga shukr, ketganim yutqizdi. Xudoyim. 17 yosh bo'lganman, может быть, men unchalik darajada stressga tushmagandirman. Bular qaraganda, no bular ancha vaqt o'zlariga o'sha bo'lmaganlar. Esimda bor, desam bir oycha o'zlarida bo'lmaganlar. Endi chunki unga kurs unaqa ko'rsmasdilar-yu, prem, no baribir seziladi odam boshqacha. Men bularga qaraganda menda u narsa yengilroq o'tgan. O'sha Rio Olimpiadasi menda bularni tanishganimiz, bularni stress holatlari, stress emas, o'sha yutqizgandan keyingi holatlari keladi. Oxirgi jahon chempionati va olimpiada o'yinlarida Puerto Rikalik Franklin Gomezga qarshi gilamga chiqdingiz. U siz bilan AQShda bitta zalda mashg'ulot o'tkazadi va sizni xonadoshingiz hisoblanadi. Yaqin do'stingiz bilan bunday katta arenalarda kurashish qanday hislarni uyg'otdi? To'g'risini aytsam, azgina xafa bo'ldim. Xafa bo'ldim? Undan emas. Shu sharoitdan-da. Chunki u qanaqa nima desam, shu eng yaxshi ko'rgan bolalarimdan bittasi-da. Do'stingiz. Do'stim. Shu chunki shunaqa zo'r, ani yaxshi bola, hammaga yordam beradi, ani ko'ngli toza, ani zo'r bola-da. 5 ani 5 ball qo'ysiz, 5 ball o'shanga arziydigan boladan bittasi. Gomez. Ani eng yaqin o'rtoqlarimdan bittasi Amerikadagi shu. Tushib o'tiribsiz-da, jahon chempionatida, olimpiadada ham. Bitta zalda qilamiz. Bitta uyda turamiz, bitta mashinada kerak bo'lsa, zalga borib kelib yuradigan bo'lamiz. Bitta stolda ovqatlanib o'tiradigan, men siz bilan gaplashib o'tiraman. Har kuni masalan trenirovkalardan keyin gaplashib, ovqatlanib o'tiradigan bo'ladi. Eng yaqin o'g'illarimdan bittasi jahon chempionati birinchi kuni chiqib qo'yamiz. Birinchi? Birinchi kuni, ha, finalda bo'lsa ekan, mayli, ha, final bo'lsa, endi u ham tushunadi, men ham tushunaman, bu sport. Shunaqa bo'lib qoldi, birinchi kurdan chiqdik. Keyin olimpiadada ham birinchi kurdan yana shu bola bilan chiqib qolamiz. Yana u mayli men dopingga olib ketdi, doping topshirdim, yana 2 kilo vesni obrat qildim chunki suv ichish kerak, o'zining yo'llari bor. Shu ichmasam bo'lmasdi, ertasi kun tarozi. Ichdim, keyin sekin kiyimlarimni kiyib tarozi zalga qarab ketsam, trenirovkaga soat 8 lada og'anim ham go'msam sekin kelyapti de. G'alati esirgan og'anim go'mas. Go'mas kelamiz, sekin keyin borib, u ham biladi shu ertaga kelamiz birga kurashamiz. Raqibsizmi? Raqibmiz, no hozir uni ham vesi ko'proq ekan, meni ham vesim ko'proq, sekin zalga birga chiqib gaplashib chiqdik. Nima dialog bo'ldi o'sha payt? Men aytdim, go'mas dedim, meni tinch qo'yasanmi dedim. Bormlar edi boshqalar bilan kurashdi, nima menga kelaverasan? Shunaqa gap bo'ldi. Xo'p, uni mag'lubiyatga uchratganingizdan keyin bu narsani qanaqa qabul qildim? Umi? Unga ham og'ir bo'lgandir. Og'ir endi u shunaqa bola, mamlakatlarga uncha ahamiyat bermaydi-yu, no baribir ichida asala ani g'alati bo'lgan, o'zimga ham g'alati bo'ldi to'g'risi. Uni yutish, endi yutmasam ham bo'lmaydi, masalan, unaqa oxirgacha kurashmasam ham bo'lmaydi. No, bunaqasiga ham g'alati bo'ldi. Keyin
Çıkkandan keyin talabada ko'rishdim, aytdim, o'rtadim, xafa bo'lmaysan dedim. Sport dedim. Ayyo u yerda, ayyo endi nima deysan dedi. Shunaqa bo'ldi, shunaqa taqdir ekan dedi. Bo'pti dedim. 5 oldik. Keyin o'tirib ovqatlandik. Hozir itgan raqibingiz bilan. Ha. Xo'p, adashmasam Ixtiyor Toshpo'latovga yutqazgandi bu yigit Rio Olimpiya Ixtiyor Navrozovga. Ha, Rio'da. O'zi buni peshanasiga o'zi belgi tiqib yozilgan ekan Olimpiyadagi. Endi bilmadim, o'zi bilasizmi shunaqa bu ko'p menda ko'p shunaqa sluchalar bo'ladiki, kimdir bilan tushkingiz kelmasa, o'sha bola bilan tushib qolasiz. Nimaga unaqa bo'ladi bil, masalan, ammam Iron bola Ironli bilan tushkim kelmaydi desam, o'sha musobaqada kim bularga yetaman deb u xayolini o'tadim, o'sha bola bilan tushamanda. Nimaga unaqa bilmayman. O'sha Gomes bilan ham o'zi akamga yetdim. Aka demish qilib, yana Gomes bilan chiqmay kurashmaydi dedim. Adashmasam, akamga yetdim. Yana assalomu alaykum deb turibdi dedi odam. Bularni bronza uchun kurashgan janglarni qanaqa tomosha qildingiz? O'shani emotsiya imkoni bo'lsa to'liq xotirjam so'zlab bersangiz. Chunki bizani kuzatuvchilarimiz buni tasavvur qila olishi kerak, eshitganda. Biz o'sha paytda bular bronza uchun kurashlar kerak, biz Jizzaxda edik. Jizzaxda o'sha to'ydan oldin qiz bazmi bo'ladimi, shunaqa narsa o'tkazildi. Bu yerda to'y bo'ldi, bu yerda jang bo'ldi. Ha, tayyorlanmadikmi o'sha nima edi? Keyin biz o'tiribmiz. Akam yonimda edilar dedim. Dadam bordilar, keyin ko'rganmiz bu narsani. Men to'g'risini aytaman. Bularga ishonaman. Kuchlilarga ishonaman, qo'llardan kelishiga ishonaman. De, yutishlariga ishonaman. Lekin bir tarafdan o'sha agar nasib qilmagan bo'lsa, hech nima bo'lmaydi turim. O'ylayman. Agar xudo ko'rsatmasin, yutqizib qo'ysalar ham hech nima emas deyman. Endi tayyorlayapsiz o'zingiz. Demoqchi bo'lganim, ничего страшного, вам бы shunaqa tuzat bo'lmaydigan narsa emas deyman. Bu narsani уже примерно o'zim ma'no qolmay. No, xohlayman yutishlarini, ishonaman yutishlariga. Keyin demoqchiman, o'zimni ham tayyorlayman, shu bu musobaqa. Nasib qilsa bo'ladi, bo'lmasa yo'q. Ichimda aniq qolmay, baribir hayajonlanasiz, o'tirasiz, qarom, keyin chiqdilar. Keyin chiqdilar. Raz ochkolar ko'payapti. Ammo unchalik tushunmayman bularni sportini. Bilaman, tam ochkoga qarab tushunasiz bo'ladi. Bilaman, shu bularda oxirgi ochkoni olgan yutadi. Dadangiz va akangiz ham birga tomosha qilyapsiz buni. Ha, birga ko'ryapmiz. Keyin hayajonlanaman. Ani keyin bular shot yutdilar, yodim uni nolda srochno nimada. Qarasam, nimadir bo'lyapti. Iyo, keyin yutdilar. Xursandmiz, men, akam, dadam. Hamma xursand. Adashmasam yig'ladim. Ozgina yig'ladim. Ishonardim yutishlariga. Просто agar xudo ko'rsatmasin, yutqizib qo'ysalar ham, demoqchi bo'lganim, hech nima dunyoda mana tuzat bo'lmaydigan narsa emas-da. Bu narsa bilan yashab o'tib keta olsa bo'ladi. Bu narsaga to'g'ri qabul qilsa bo'ladi. O'zim примерно bunaqasi ham bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Hech kim bu narsaga xudodan boshqa hech kim bilmaydi. Men o'ylaymanki, shunaqa deb o'zimni tayyorlayotdim. Keyin примерно yo xudo xolis yutadi dedim. Yo TikTokga shukr yetdilar. I yaxshi tez ochko oldilar. Shu bilan tugadi. Esa qaynatangiz, qaynakingiz muxlislik qilgan ekan sizga. Butun O'zbekistonga qo'shilib. Rahmat sizlarga. Va balki sezilgandir o'sha poddershka. Xo'p, medalni qo'lga kiritgandan keyin birinchi kimga qo'ng'iroq qildingiz? Akamga. Birinchi aytgan so'zlaringiz. Aka dedim, mana medalni oldim dedim. Chunki akam mana o'sha kimim o'sha Amerikaga ketgan bo'lsa, o'sha paytlar akam onamlarga aytgandi. Endi onalar aya deganlar, agar o'zim mana men Olimpiyaga chempion bo'lmadim deyaptilar. Endi sportni tashladilar, ishladilar, o'qidilar, baribir kot hamma yuk katta akaga tushganda, chunki bizdan kattalar bu yoq farzandga don. Ha, o'sha yuk bo'lgan. Ili ishlash kerak, bar bola chaqa, oila ana qilish kerak. Shu akam aytgan, men Olimpiya chempion bo'lmasam ham degan, ukamni qilaman deganlarda. O'shandan keyin, chunki u onamga aytilgan gap. Masalan, menga ham o'shandan beri akam menga qancha vlajitsa qilganda, masalan. Men agar o'sha paytlar trenovka qilib yurardim, masalan, Amerikada ham
ishlash o'zi ishlashim kerak edi, to'g'risi. Masalan, pul topish uchun bari yeyishga, ichishga, daraxtda pul yo'q ham yo'q. Ha, daraxtimni borib uzib olib, mana u narsa sota olmaysiz, sotib ola olmaysiz. Bari o'sha pulni topish kerak. O'shunaqa narsalarga menga qo'yishmagan. Ikkita akam, kattasi aslamni, keyin ikkinchisi ham pastdan yordam bergan. So'y yo degan, sen uspokoysa degan, bor treningga kelgin degan. Keyin afsuslanasan, sen biza qildi mana. Biz nima kerak bo'lsa senga yaratib beramiz degan, sen faqat degan sendan bitta iltimos degan. Ichma, chekma, treningni qil bo'ldi degan. Shu treningga qil, nima bu sharoit kerak bo'lsa, nima kerak bo'lsa, biz qilib beramiz. Shu qachon 2008 dan bo'lsa, hozirgacha daji ujaga chiqqanmiz, akalarim to'lardi. Ovqatimga, yeyishimga, hammasiga-da. Endi masalan, aka-akada baribir ular uchun men yosh bo'laman hali. Qayerga borsa, masalan, marojni olib beraman, olib beradi, misol uchun. Mukam bo'lsa, xuddi shu bo'ladi. Ya'ni u men uchun katta baxtdi. Shunaqa akalarim bor, menga shunaqa paddeshga qilishgan. Bu yerda ota-onam duoda, pastdan masalan, dadamlar ham ey, sen tramvay glavni sog'liq deb bu yerda meni qo'llab-quvvatlashadi. Yo'q, akalarim shu Simeyni mana shu shaqqa shu ya'ni Olimpiada medal olganimcha qo'llab-quvvatlashgan. Hozirgachanda ularsiz menimcha men bunaqa darajaga yetisha olmasdim. Demak, tog'da turbayan akalaringiz bo'lgan. Albatta, u siz ularsiz men sizga mana hozir dasturxonni oldim. 100% u beraman. Buni 10 dan 1 ga ham yetisha olmasdim. Akalarimsiz, ota-onamsiz, mana padeshkasiz. Chunki ko'plar mana ochiqli gap aytaman, masalan, bitta sportsmen Bahodir Jalolov misol uchun-da, Olimpik chempion bo'ldi, to'g'rimi? Chempion u qildi, to'g'ri, u bordi, shug'ullandi, ishladi, chiqdi, yutdi. No, Bahodirni Bahodir qilgan atrofidagi odamlar. Shuni oldidagi trenerlari, ota-onasi, aka-ukalari, sponsorlari daji kerak bo'lsa, bari qattadir padeshi pul bilan yordam beradi, musobaqaga yuboradi, u olasiz, yeysiz, protein, protein o'sha atrofidagi mingta odam bitta sportsmenni chempion qiladi. Shunaqa ol padeshkalar menda bor edi, Xudoga shukr, bularda ham bor. Shunaqa qilib ko'tarildi. Ko'p siz aytdingiz, masalan, 20 yil, 30 yil shug'ullanadi, uzoqqa bormagandingiz. Ularda ham qattadir padeshkasi yetishmagan. O'shalarga ham kimdir bunda quloqdan tortib, "Turoningdan men buni ye, men buni ich, davlat treningga qil, pulni o'ylama" desa, o'shalar ham chempion bo'ladi. Turmushga chiqqandan so'ng professional tarzda shug'ullanasizmi taekwondo bilan yoki rejalar boshqacharoqmi? Shu Olimpiadadan keyin dam oldim va bugun mana yana O'zbekiston terma jamoasida treningni boshladim. Xudo xohlasa shug'ullanaman. Umuman olganda, baribir xohlaymizmi yo'qmi, sizlarning to'yingiz media olamida katta muhokama bo'ldi. Prezident sovg'asi alohida keng yoritildi. Bu narsa qaysidir jihatda kelin-kuyovga bosim yuklaydimi hamma qarab turgan to'y arafasida? Yo, endi qanaqa bosim u Olimpiadadan oldin bunga. Misol uchun, bari yuk. Olimpiadaga borasiz, butun xalq ko'ryapti. Bu yerda unaqa narsa yo'q, chunki bayram bo'ldi u Olimpiadadan medal olib keldim, masalan, turmush quruvimiz biz uchun bosim uje tugagan edi. Tokioda tugagan bosim, bu yerga uje bayram bo'lgan. Endi to'ydan ya, an bular kelgan ko'ynilari. Uzun mamlaqa anaqa taxtalar bormi, bilmayman nima bu. Nimasi bu? Uchi taxta. Taxta emas, shu simi bo'ladimi u? Nimasi u? Obrich. Obrich bo'lar ekan, o'shda bu yig'ilib qolmaslik uchun. O'shunaqa deb yuribdi, u yurishga qiynalyapti. Men aytdim, uni yurib yana yiqilib yurmaydi, bir ikki marta bunday yurgan joyda bosimni yiqilaman dedi. O'sha men uchun o'sha bo'ldi, tu to'xtadim hozir. Hamma qaravat tuzagandim, ko'taring dedim. Sekin ana obrichni ko'tarib yurishga to'g'ri keldi keyin. Olimpiadada o'sha va'da qilingan 50 ming dollarni qanday ko'rinishda oldingiz? Chunki bu kuzatuvchilarimizning aksariyati bu summani sportchilar olishini biladi, lekin bu qay tariqa uni qo'liga kelib tushishini tasavvurda yo'q bu narsa. Endi bizani yig'ishadi, o'shanda qo'lingizga bizaga bu safar o'tgan Rio'da naqd berilgan. Bu hozir ana viza degan narsalar rivojlanib ketgan. U ana protsentga olib, men qo'ysiz, kim olish unaqa narsalar yo'q hozir. Shunda bizga viza kartasiga berildi. Shu vizaga hammasini tushirib berilgan. Naqd udobni. Menimcha pulni ko'tarib yurgandan ko'ra kichkina viza kartasini ko'tarib yurasiz. Shunda bankka borasiz, bankdan 5% naqd shuni yechib olasiz. Xohlasangiz 1000 yechib olasiz, xohlasangiz 10 ming, xohlasangiz bor pulni yechib olasiz, shuni chiqarib berishadi. O'sha Tokioga ketish oldidan
qayta shunaqa triumf bilan bo'lishini tasavvur qilganmidingiz? Uy, mashina, pul, mashhurlik. Endi pulli etilgan uje. U Tokio ketishidan oldin uje kim birinchi o'ringa qancha pul, ikkinchi o'ringa qancha pul bilib aniq edi. Endi men primerni bilardim, mashina berishadi davlat tomonidan. Bari e'tibor bo'ladi. Uy yo'q. Uyimni xayrlayam yo'q. Kim, kim bilsak, shu medalni olib samolyotdan uchib kelganimizdan bilsak, bu pul, mashina hammasi beriladi degan shey. Bayram bo'lib ketdi yana. To'yiga to'y, bayramga bayram ulanib ketdi. Xursand bo'ldi. Endi bu savolga o'ylab javob berasiz. Do'stlik yoki sevgi qaysi bir kuchliroqsiz? Endi qasiq. Agar menimcha to'g'risini aytsam, sevgi keladi, ketadi. O'sha masalan oila qurganingiz bilan bari ani qanaqadir ani yoshligingizda yongan olib bari o'chadi, keyin do'st bo'lib qolasiz. Menimcha do'stlik kuchli bari. Shu qurgan oila turmush o'rtog'ingiz bilan ham oxirida uni sevishi aniq yo'q bo'lib ketadi, yo'q bo'ladi, do'st bo'lib qolasiz. Menimcha do'stlik baribir kuchli. Sizning fikringizcha qanday? Hozirgi kunda turmush chiqqandan keyin sevgi, chunki eng yaqin insonlarimdan biri mening turmush o'rtog'im. Va do'stlik hech qachon qarshi bo'lmaganman va o'zim do'stlarimga ham sodiqman deb o'ylayman. Endi qanaqa sodiqman? Qo'limdan kelgancha. Men zo'r do'stman deya olmayman. To'g'ri, qo'limdan kelgancha. Siringizni ayta oladigan do'stingiz bormi? Bor. Sizda-chi? Demak, baxtli insonlar ekansiz. Bor, bitta bittagina bitta ani chin yurakdan do'stim. Ani yaxshi o'rtoqlarim ko'p. Xudoga shukr, mana qurugim yaxshi. Ani chin dildan shunda aytadigan bor. Va intervyuimizni o'sha 10 qismi qoldi. Endi o'zi to'g'risi aytsak, dangal loyihasida o'zi qatta mana pul qayerga ketgan, bu nima bo'lgan, nimaga muammolar haqida gaplashishimiz kerak, lekin bugun eksklyuziv so'ng shu bois kichik bir blitz savollar beraman. Ikkalaringiz ham ko'zni bekitgan holda mana savollarimga qo'l bilan ko'rsatib javob berishingiz kerak. Bu bilan biz sizlarni qanchalik bir-biringizni yaxshi bilishingizni ham balki sinab olarmiz qaysidir ma'noda. Xo'p, tayyormisizlar? Boshlaymiz. Kim taom tayyorlashga ustaroq? Urushib qolsangiz, kim birinchi bo'lib qo'ng'iroq qiladi? Qay biringiz hazilkashsiz? Yo'q, ko'rsatish kerak bittasini. Kim mehribonroq? Qay biringiz tez arazlab qolasiz? Kuluring bemalol. Ertalab kim shu savol, shu so'zga juda qiynalamandi. Ertalab kim bar vaqtroq uyg'onadi? Qay biringiz mas'uliyatliroqsiz? Qay biringiz e'tiborliroqsiz? Qay biringiz ta'sirchansiz? Aha, bunisiga faqat to'g'ri javob berasiz. Kim 100 metrga sprintda chaqqaroq? Kimning maoshi kattaroq? O'ylab javob berdingiz lekin. Kimning sevgisi kuchliroq? Shu bilan tugatamiz. Chiroyli, ajoyib suhbat uchun rahmat, tashrif uchun minnatdorchilik bildiramiz. Umid qilamizki, bugungi suhbat ketqizgan vaqtingizga achinmadingiz. Rahmat sizlarga. Sports.uz YouTube kanali va sayti muxlislari, kuzatuvchilari uchun tilak va fikrlar bo'lsa, marhamat. Hammalarga rahmat. Mana bizda samimiy suhbat bo'ldi. So'zim oxirida shuni aytamanki, biz yutqizmaymiz, biz o'rganamiz. Va albatta atrofingizdagilar, ota-onalarni, aka-uka, yaqinlarni asranglar, chunki bugun bor, ertaga yo'q. Hamma o'zini ehtiyot qilsin. Bugungi suhbat uchun rahmat, samimiy haqiqatlar hamma-hammasi uchun rahmat. Umid qilamizki, o'tgan daqiqalarga achinmadingiz. Hammasi uchun rahmat. Sizlarni yana katta g'alabalar bilan Sportsuz ofisida qarshi olish nasib qilsin. Hammasi uchun rahmat. Chaqirganingizga rahmat.